Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. 2025-yilda hovliga mana shunday chiroyli навес qildirish narxlari qanchadan bo'lyapti deganlar uchun, xudo xohlasa, Farg'ona viloyati Bag'dodlik ustakalarimiz O'zbekiston tumaniga, xudo xohlasa, chiroyli qilib 180 kvadratga навес larni qilib berishibdi. Har xil fasonlari bor ekan, xohlovchilar uchun leksanli, qirg'oqlari lazerli, chiroyli qilib tayyorlab berishaverar ekan. Bittada layk bosib turasizlar, bo'lmasa chiroyli qilib ma'lumotni olib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Tuzukmisiz? Charchamang. Rahmat. Rahmat, aka. Xudo xohlasa, 180 kvadratda chiroyli qilib bitirib beribsizlar, aka. Xudo xohlasa. Xizmatlarimiz O'zbekistonning 12 ta O'zbekiston viloyatiga, qo'shni Qozog'iston. Доставка, установка si bor. Доставка, установка lari bepul bo'ladi. Bepul, ichida hamma yo'q. Ichida. Tushunarli. Xo'sh, aka, mana shu fasonimizni tanishtirib o'tib o'tsak, qanday materiallardan ishlatilgan? Materiali полный o'zlaridan bo'ladi, uyda egasidan hech narsa talab qilinmaydi. Ha. Bu, Eldorjon, 12 ga 15 размер lar, 180 kvadrat. Kvadrati 300 mingdan bo'lgan. Bunaqa стойка lari 8 ga 8 1,7 qalinlikda. Xorilari bor 4 ga 4 1,5 стена. 4 ga 2 ular ham 1,5 стена. Keyin mana shada bo'lib tashlanadigan 3 ga 2 lari shu 1,3lik bo'ladi. Bir uchlik bo'ladi. Keyin ДВФ faner, tepasidan folga, ustidan 0,4 tunuka bosib beriladi. Shunda шумка li bo'lganmi, aka, buni? Шумка li variant degani shu. Шумка li variant shu ekan. Tushunarli. Xohlovchilar uchun leksanli, lazerli, заказ ga qarab tayyorlab berilaveradi. Tayyorlab beraveramiz. Tushunarli. Mana shunimiz narxi qanchadan bo'lgan ekan? Narx kvadrat metri 300 mingdan 300 bo'lgan. ming so'mdan. Шумка li varianti 54 millionga bitgan bu. 54 million 180 so'mga kvadrat. bitta mana shu 180 kvadrat joyimiz. Шумка siz variant shunda qanchadan bo'ladi ekan? Шумка si variantli 280 mingdan chiqadi. 280 mingdan Tunukani chiqadi. o'zini yopib beramiz u. Anavi ДВП folga qo'yilmaydi. Shunda materiali, tunukasi, полный hamma narsasi o'zlaridan bo'lyapti. Kichkina саморез i ham o'zimizdan bo'ladi. Olib kelib qatirib, chiroyli qilib bitirib beramiz. Tushunarli. Xo'sh, akalar, ko'rib turishlaring, xudo xohlasa, chiroyli qilib bitirib berishgan. Eng arzoni shunda 280 mingdan boshlanib qanchagacha yetib beramiz 280 ekan? mingdan 700 minggacha bor. 700 minggacha. Shu 700 mingligi leksanli, lazerli varianti Lazerli bo'ladimi? Bo'ladi. Tushunarli. Xizmatlar O'zbekistonning 12 ta viloyatiga mana shu narxlarda ketadimi, aka? Mana shu Yo, narxda o'zgaradimi? ketadi. Yo'q, o'zgarmaydi. O'zgarmaydi, a? Доставка, установка ichida. Aka, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistondan ham kuzatishadi-da. Ulargachi? Kelishilgan holatda Kelishilgan holatda qilib beraveramiz, a? berilaveradi. Tushunarli. Xo'sh, akalar, qanday savollaring bo'lsa, akamizga telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Har xil навес larda arkali chiqqan ekan, bunisi oddiyrog'ini ham tayyorlab berishaveradi, leksanli, lazerlilarni ham tayyorlab berishaveradi. Akamizni telefon raqamlarini ekran pastiga qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa, bizni kanaldan chiqqanlar uchun скидка lar bilan qilib beramizmi, aka? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, chiroyli qilib Скидка lar bilan скидка larni chiroyli qilib qilib xizmat qilib beramiz, aka. E'tiborlaringiz uchun rahmat, usta aka, ma'lumotlar uchun rahmat. Xo'p, salomat bo'lasiz.